Janjal bo'lsa, yama shanba bozor sherda uloq yo'q. Uloqni tana bo'q. Bo'q. Bir men nomdan quydi, aytib beradi shu. Zo'qcha chavandoz. Katta bo'yoqcha 20 so'm pul. Asli Fayzli qassob qattu. To'qqa buromad bacha. Mana o'tdim aka. O'tdim aka bu yoqqa. Mana bacha, bacha Fayzli. Bara 5 so'm puli tam bigi, yak bo'xcha ham bigi. Mana joy, mana joy bacha. Bir 20 so'm pulini ham bering. Nabi aka, buni 20 so'm pulini bering, zo'qcha chiqqandi. Ina giray bacha. Ey bu yoqcha takir. Zo'q молодец, tabrik. Piyodagar qoch. Nizom akada qiyos bacha. Давай. Kepkan ola. Bostar edi. Ey o'rtoqlar, mana shu Yangioboddan Hoji Chori bir duo olyapti, 50 so'm pul bergan O'ktam akaga. Shu Hoji boboga bir duo beramiz. Umri uzoq bo'lsin, dunyo davlati ko'p bo'lsin. Kelajak yillarda farzandlariga, nevara chevaralariga shunday katta to'y bersin. Amin. Allohu akbar.